Sizlar bilan Buyuk Britaniyada o'qish o'zining plyus va minuslarini ko'rib chiqamiz. Birinchi plyus, bu yoqda forma degan narsa yo'q, o'zingizga qulay bo'lgan, xohlagan kiyimingizni kelishingiz mumkin. Ikkinchi plyus, soch ham hech narsani o'ynamaydi, ya'ni siz o'zingizga qulay, xohlagan uzun soch qilasizmi, kalta soch qilasizmi, o'zingizga qulay xohlagan sochingizni kelishingiz mumkin. Uchinchi plyusi, davomat bu yerda hech narsani hal qilmaydi. Xohlasangiz darsga kelmang, xohlasangiz kechikib kelsangiz ham hech kim gapirmaydi. Minuslariga keladigan bo'lsak, eng birinchi minus, biz O'zbekistonda bilamiz, dars jadvali ketma-ket bo'ladi. Bu yoqda siz ertalab 9 dan 11 gacha bitta darsingiz bo'lishi mumkin-da, undan keyin soat 5 dan 6 gacha yoki 4 dan 6 gacha boshqa darsingiz bo'lishi mumkin. Bu ko'pchilik uchun noqulay deb bilaman. Ikkinchi minusi, ustoz sizga faqat general bilimni beradi. Agar siz ko'proq ma'lumotga ega bo'lmoqchi bo'lsangiz, o'zingiz deep research qilishingiz kerak. U narsani kutubxonaga kirasiz, kitob olasiz, boshqa narsalar ishlatib, internetdan ma'lumotlar to'plab, o'zingiz chuqurroq o'rganishingiz kerak. Uchinchi minusi, deadlinelarga qattiq qaraydi. Agar siz kontraktingizni vaqtida deadlinegacha to'lamasangiz, o'tib ketib qolgan taqdirda siz shunchaki o'qishdan haydalib ketasiz.